Mana shu Farxadskiy bozorni ro'parasiga avtokeysdan narsa olayotganda ehtiyot bo'linglar. Chunki hozir tushuntiraman. Hozir mana o'zlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormanglar aka, tuzukmisizlar? Hozir obunachilarni endi ogohlantirish vazifamiz. Shunga avtokeysdagi mahsulotlardan ozgina ogohlantirmoqchi edim. Nima mahsulot bor, qanaqa, o'zingiz ma'lumot bering, mayli. Do'konimizda sifatli juda ham ko'p mahsulotlar bor. Apparatura deysizmi, medical pultlar, Pandora pultlar российский, avtoximiyalar, kardinal чехол lari ham bor. Kardinal? Kardinal. Gap yo'q. Magnato, kardinal hamma modellari bor-u. Okey, qalay endi? Shu zo'r. O'zi bu videoni qilishimizdan maqsad bizani hamkorimiz Avtokes Muhammad Ali aka. Okey, o'zi to'g'risi kelishimizdan maqsad отзыв bilmoqchimiz. Nimaga aynan Kardinal va Magnato mahsulotlarini siz do'koningizda sotyapsiz? Qulaylikmi, afzallikmi yoki qanaqadir kamchilikmi, bitta obunachilarimizga aytsangiz. Kamchiligi yo'q, u qulayligi bor. Birinchi o'rinda qolip, birga bir tushadi qoliplar. Keyingi o'rinda garantiyasi bor. 1 yil garantiya beriladi. 1 yil garantiya berganda ham 3 to'la ishlatiladi. Keyin keyingi mashina almashtiradi, almashtiradi, yana olib keladi. Hali жалоба qilib kelmadi klient. Negativ eshitmadingiz. Negativ eshitmadim. Shuncha mana shuncha hamkorlik qilyapmiz, klientdan hali жалоба eshitmadim. Xursandmiz birgalikda ishlayotgandan, hamkorligimizdan. Bardavom bo'lsa hamkorlik. Kardinal obunachilariga qanaqadir скидка nimadirlar yo'q? Bor, albatta. Bo'ldi, shu narxini chiroyli qilib kelishtirib. Конечно. Agar mabodo avtoehtiyot qismlaridan sifatlisi, garantiялigi va ko'p assortiment kerak bo'lsa, bemalol Avtokes Muhammad Ali akaga murojaat qilaverasizlar. Agar kimga Kardinal mahsulotlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Kardinal ishonchni qadrlovchilar uchun. Sifatni qadrlovchilar uchun. Ishonch.